Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. Hayot faoliyat xavfsizligi kafedrasi katta o'qituvchisi Nurmatov Hasanboy Mirzahmedovich. Favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofazasi fanidan mavzuyimizni boshlaymiz. Bugungi mavzu zamonaviy ommaviy qirg'in qurollari. Reja. Birinchi, ommaviy qirg'in qurollarining turlari va xususiyatlari. Ikkinchisi, yadroviy portlashning shikastlovchi omillari. Ommaviy qirg'in qurollari quyidagilarga bo'linadi. Bular yadro qurollari, kimyoviy qurollar hamda biologik qurollar. Bu qurollar qisqa vaqt ichida ko'plab odamlarni qurbon qilishi uchun ommaviy qirg'in qurollari deb nomlangan. Hozirgi davrda zamonaviy katta talofatlar keltiruvchi qurollar mavjud. Bu qurollarga hajmli yoki vakuumli qurollar, kassetali, yondiruvchi va o'ta aniqlikdagi nishonga olib shikastlaydigan qurollar mavjud. Hajmli qurollar yonuvchi gaz yoki suyuqliklardan foydalanadi. Yonib vakuum hosil qilishi kassetali qurollar bir vaqtning o'zida ko'pgina nishonga yo'naltirilishi yondiruvchi hamda o'ta aniqlikdagi qurollar. Zamonaviy yoki noan'anaviy qurollar. Bularga geofizik qurollar. Bu qurollar ekologiyani o'zgartirishi hamda ob-havoni o'zgartirish qudratiga ega. Genetik qurollar inson genini o'zgartirib, to'qimalarni buzadi, kuchlik og'riqlar, kasalliklarni keltirib chiqaradi. Etnik qurollar, bu qurollarga ma'lum bir irqdagi yoki millatdagi odamlarga ta'sir qilishi mumkin. Oq tanlilikka yoki faqat qora tanlilikka. Infratovush, lazer nurlari, radio chastotali, radiologik hamda kosmik qurollar mavjud. Infratovush odam eshitish qobiliyatidan tashqari bo'lgan tovushlar. Unda odam ruhiyatiga ta'sir qiladi. Lazer nurlari yorug'likni, issiqligini bir joyga to'plab, kichik nuqtaga yo'naltiriladi, natijasida yong'in kelib chiqadi. Radio chastotali turli xil chastotadagi odamlarga ta'sir qiluvchi radiologik yoki radioaktiv nurlar tarqatuvchi qurollar hamda kosmik qurollar bor. Yadro qurollar bilan tanishib chiqamiz. Yadroviy qurollar. Bu yadro zaryadidan, qurolni nishonga yo'naltiruvchi qismdan va qurolni boshqaradigan qismdan tashkil topgan. Yadroviy aslahalar turli xil ko'rinishlarda bomba, mina, snaryad, raketa va torpedalarning jangovar qismi va boshqa ko'rinishlarda tayyorlanadi. Yadro quroldagi portlovchi moddaning quvvatiga qarab juda kichik, quvvati 1 kilotonnagacha, kichik 10 kilotonna, o'rtacha 100 kilotonnagacha, katta 1000 kilotonna yoki 1 megatonna va juda katta 1 megatonnadan yuqori turlariga bo'linadi. Tritil ekvivalenti bilan o'lchanadi quvvati. Tritil oddiy portlovchi modda. Mana shunga nisbat berib shu quvvatda o'lchanadi.
Tonla, kilotonla hem de megatonnalarda. Yadro portlashining turları qo'yilgan maqsadiga ko'ra yer yuzida, yer ostida, suv ostida, suv ustida va har xil balandlikdagi atmosferada amalga oshiriladi. Yer usti portlatilganda qurolning yarqirash zonasi yarim oy shaklida yer ustida ko'rinadi. Qurolni tashish vositalari, bular raketa, kema, aviatsiya, artilleriya, yadro fugaslari. Maqsadga ko'ra turli xil joylarda portlatiladi. Havoda, yer ustida, suv ostida, suv ustida hamda yer ostida. On kilometrdan yuqorida portlatilsa, havoda portlatilgan hisoblanadi. Undan pasi yer ustida va qolganlari mana suv ostida, suv ustida, yer ostida. Bu maqsadga qarab. Agar yer suv osti kemalarini yo'qotmoqchi bo'lsa suv ostida, mustahkam yer usti yoki osti binolarni shikastlanmoqchi bo'lsa yer ostida, suv osti kemalarini nishonga olish maqsadi bo'lsa suv ustida, hamda yer usti bino inshootlari hamda aholi va boshqalarni yo'qotish maqsadi bo'lsa yer ustida portlatiladi. Portlashning bosqichlari: birinchi chaqnash yuz beradi, keyin olovli shar va hamda qo'ziqorinsimon bulut hosil bo'ladi. Portlashdan so'ng quyidagi ta'sir omillari paydo bo'ladi. Bular: zarba to'lqini, yorug'lik nurlanishi, o'tuvchi radiatsiya, elektromagnit impuls hamda joyning radioaktiv zararlanishi. Joyning radioaktiv zararlanishdan tashqari qolganlarning davomiyligi yadro zaryadining quvvatiga qarab 5 sekunddan 20 sekundgacha davom etadi. Joyning radioaktiv zararlanishi esa yadro zaryadining quvvati shamol tezligiga qarab bir necha kundan bir necha oygacha davom etishi mumkin. Zarba to'lqini mavjud energiyaning 50%ini tashkil qiladi. Yorug'lik nurlanishi, kuchli harorat, harorat epitsentr portlash nuqtasida millionlab gradusga va olovli shar hosil bo'lgandan keyin olovli sharning harorati 5000-6000 darajaga yetishi mumkin. Natijada mavjud yonuvchi narsalarni yondirish xususiyati bor. O'tuvchi radiatsiya alfa, beta, gamma nurlarini chiqaradi. Eng xavflisi gamma nurlari. Insonlarda nurlanish kasalligini keltirib chiqaradi hamda atrof muhitni shu nurlar bilan zararlaydi. Elektromagnit impuls radio to'lqinlarini, elektr kuchlanishlarini,
aparaturalarını işten çıkarardı. Ve en haflisi bunlardan köp müddetke devam etedigen joyning radyoaktif zararlanışı. Hosil bo'lgan qo'ziqorin shlyapasi shamol yo'nalishi bo'ylab bir necha yuzlab kilometrga to'kilib borib, atrofni zaharlashi mumkin. Bu zaharlangan, zararlangan joylari ellips shaklida ko'rsatamiz. Yadro portlashining zararlanish zonalari. 4 ta zonaga bo'linadi. A kuchsiz zararlan zonasi. Quvvati 8 rentgen soat. Umumiy hududni 60% ni tashkil qiladi. B kuchli zararlan zonasi. Bu zona 80 rentgen soat bilan chegaralanadi. V xavfli zararlan zonasi 240 rentgen soat. 13% hududni tashkil qiladi. Hamda G juda xavfli zararlanish zonasi. 800 rentgen soat bilan chegaralanadi. 7% ni tashkil qiladi. D portlash epitsentri. E'tibor bergan bo'lsangiz, yuqoriga ko'tarilgan zarrachalarni kattarog'i, og'irrog'i mana shu G zonalarga to'kilib, o'sha joyda kuchli radioaktiv zararlanishni hosil qiladi. Qolgan joylarida sekin-asta zarrachalar kichikroq to'kilib, bir qancha zararlari kamroq bo'lib boradi. Yadro qurollari 1945-yilda ixtiro qilingan. Birinchi bor jangovar sifatida Amerika Qo'shma Shtatlari Yaponiyaning Nagasaki hamda Hiroshima shaharlarida sinovdan o'tkazgan. Buning natijasida yuz minglab odamlar qurbon bo'lishgan, bu sizlarga tarixdan ma'lum. Uning asoratlari, qurbon bo'lishlar soni juda katta bo'lganligi sababli Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan bunday qurollarni ishlab chiqish, foydalanish taqiqlab qo'yilgan. Lekin shunga qaramasdan dunyoning bir qancha mamlakatlarida ushbu qurollar mavjud va bu qurollarni zararsizlantirish juda qimmatga tushadi. Shuning uchun yoki boshqa maqsadlarda ham mana shu qurollar ushlab o'tirilibdi. Uning xavfini doimo esdan chiqarmasligimiz lozim.